Do'stlar, Chilonzor 23-kvartalda ikki xonali kvartiramiz sotuvga chiqqan. Hozir men sizlarga bu kvartirani to'liq обзор ini qilib beraman. Xo'p, kirib kelaverish eshigimiz mana shunaqa shkaflar o'rnatilgan, ko'rishinglar mumkin. Kirib kelganda to'g'rida mana shunaqa zal, ko'rishinglar mumkin, remontlari аккуратный. Zaldan yotoqxonaga kiriladi. Yotoqxonamizda ham mana shunaqa shkaflar o'rnatilgan, nimalari, pardalari bor, konditsioner bor. Xo'p, hozir sizlarga санузел ni ko'rsataman. Санузел i mana shunaqa совмещенный санузел, ko'rishinglar mumkin, kattagina. Keyin bu yoqda oshxonamiz. Oshxonani ko'rishinglar mumkin. Oshxona qisman balkonga ko'chirilgan. Ko'rishinglar mumkin, mana shunaqa shkaflari bor, gaz plita bor. Bu yoq mana balkon, balkonda mana shunaqa tapchan qilib qo'yilgan. Kvartiramiz ikkinchi etajda joylashgan, 5 этажка li дом ni ikkinchi etaji. Narxi 71 500, kelishiladigan joyi bor. Qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar.